Buxoro viloyati Shofirkon tumani Denov mahalla fuqarolar yig'ini Rabot qishlog'ida yashovchi fuqaro tuman ichki ishlar bo'limiga uyida o'g'irlik sodir etilganligi bo'yicha ariza bilan murojaat qiladi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida ushbu jinoyatni Buxoro shahar Ko'ksaroy ko'chasida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan yakka tartibda ishlovchi 22 yoshli fuqaro sodir qilganligi aniqlandi. Ayblanuvchi yigit fuqaroning yashash uyiga hech kim yo'qligidan foydalanib kiradi hamda uning uyi yotoqxonasida bo'lgan temir seyfni shu yerda qoldirib ketilgan kaliti yordamida ochib, seyf ichidan 1000 AQSh dollari, 10 million so'm jami bahosi 62 million 109 ming so'mlik turli xildagi tilla taqinchoqlarni yashirin ravishda o'g'irlab, jabrlanuvchiga jami 82 million 479 ming so'm miqdorida moddiy zarar yetkazib, voqea joyidan yashirinadi. Xolamning uylarida hech kim yo'qligidan foydalanib, men ularning uylariga o'g'irlikka tushdim. Darvozaning ustidagi tirqishdan oynasi yo'qligidan foydalanib o'sha yerdan kirdim. Yotoqda seyf bor edi. Oradan tilla va pullarni oldim. Tillalarni bir qismini sotib o'z ehtiyojimga ishlatdim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Yoshlarga maslahatim bu yo'lga kirmanglar, oxiri voy bo'larkan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro R.I.ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda Shofirkon tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Shu o'rinda savol tug'iladi. Bor yo'g'i 22 yoshli bu yigit nega jinoyat yo'liga kirib qoldi? Yoki u birovning uyiga yashirincha kirib, o'g'irlik sodir qilishlik jur'atni qayerdan o'rgandi? Demakki, voqea oila, mahalla ta'lim muassasasi, tashkilot, jamiyat prinsipi bo'yicha tizimli va uzviy ishlarni amalga oshirishni kuchaytirish zarurligini anglatmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.